Yaqin yağı to'rda shapaqchi yigitlar sal chiqib qopdi. Maxsus qizlarning isiyat bilan o'yinishdi deydi. Boyanka, ansirmang, sizning mas'ullarringizning ichida undaq yigitlar yo'q. Uni bilma. Shunga men sizlarga qandaq shapaqlik qilishni o'rgatib qo'y. Qandaq shapaqlikning oldini olishni o'rgatib qo'yay. Voy, Yangzongba. Oldingi yeping hisob. Mushundaq qilganda shapaqchilarning maydonida turib, shapaqchilarni cho'nqur tushuna olamiz va mustaqballar bo'lib qolmasligi uchun o'zimizga vaksina ura olamiz. Dolis boyga qildi. Sizlar, Boyanka, qiz do'stim menda ranjib qolsa qandaq ko'ngilni olaman? Vatan janonim, yeb kelamdiq Shavkovdin. Rasmimizni punyucharga chiqiring deb qolsa-chu. Mumkin emas. Muhabbat degan shikoyatning ishi. Boshqalarga ko'z tushishi muhabbat shamdoq. Haqning ko'z tegib qolsa qanday qilaman? Urug' tuqqanlarning oldida sat emasmi? To'g'ri, mushta deyish kerak. O Boyanka, agar mening muhabbatim boshqa qizlarni jinim deb chaqirganimni anglab qolsa qanday qilaman? Sen degan so'yginim, u degan jinim orasida cho'ng farq bor. Men ba'zi og'inamni juda jinim odash o'tirib kelayli deyman. Bu gapchi og'inamda mumkinlamsa, to'g'ri boshqa qizlar bilan paranglashib tutilib qolsam qanday qilaman Boyanka? To'g'ri shu paranglashib qo'ygan, yoki boshqa ish qilgan bo'lmasa, bunchalar yo'g'onishning nima ishdi? Ömsü bir neçə qız dostumdan bağlığını bayqab qalsıçı. Mən şapaqçı emas. Faqat bir muhabbatdan azar yeb yuraklari pora bo'lib ketgan, har bir parçası jahonga chechilib ketgan bir bola. Sendimi bir parçası bor. U yetarli emasmi? Şapaq kelsiz ey. Boyanka, ağırlıp ketmoqchi bo'lsam qanday bana azsan bo'la? Seni suyman yaxshi qiz, lekin ketdim amalsiz. Yuragimni qiynama, o'z baxtingni topqin tez. Sen bilan ayrilib ketishim seni suymaganim emas, balki to'limi yaxshi ko'rganligimdan. Tövəndəki deydiğinimni yaxşı xatırlanglar. Şapaqçılıq dasturi. Canonim, siz mening baldır uxlab tez eting. Mijozing'iz yo'q bo'lsa, qaynoq suvni ichiq iching. Nadisiz, nim qilasiz? Uyda yolg'iz kelamsiz? Ansirban, men esil Xongjubatda ishchamsiz. Toktugdi, Guanjidi, ko'mabdiman xitingni. O'zing tamoq yeyishdu, ishim texi tugmidi. Ranjima, nim bo'ldi? Do'sting senga nim dedi? Oqsham yenimdikisi cho'ng dadamning qizidi. Ansirma, hech yo'q. Ishkirumki ishgan to'q. Koni tonish bo'lg'ashqa salomlashib qo'l tutdik. Oldi qil, xapoma, seninkila to'g'rimi? Bo'ldi bildim, sen esil, yaratmasan ketaymi? Bo'ptilar, taqdir shu, ko'ngil ishmay qoldi su. To'xtan fuchur kelib qoldi, jinim vaqtingiz bormi? Har qaysi yigitlarga shunda qo'yiki, yuqorqi alomatlar sizlarda ko'rinib qolsa, vaqtida to'yinglarni qilib, g'iyqtini qisib o'tinglar. Darsni tushinglar. 抖音、